Shashmang, shashmang. Singilcha. Siz kimsiz? Men hammani qutqarayotgan sevgi farishtasiman. Shevada gapiradigan sevgi farishtasini birinchi marta ko'rishim. Toshkentcha gapirayotgan birinchida ko'rgansanmi? Bekzod uchun qo'lini kesding, Shahzod uchun margimiz yeding. Ana Sanjar uchun daryoga tashlamoqchi bo'lding. Jamshid uchun mana endi o'zingni o'zing otib bermoqchi bo'lyapsan. Kallangni ishlatsang bo'lmaydi, yana hammasi bitta kurukdan. 2006-yil boshlangan borki shuncha problema. Undan ko'ra o'qisam ham bo'lmaymi? Ey? Bolalarga bunday qilguncha bunday qilib yurishtirganinglar. Tish oldimga. Uchamizmi? Yexey! Bu yerdan uchib karram sindirganda ko'ra jo'r ana zinadan tushamiz. Charchab ketdim hammasidan, Mahbuba. Mele jilama, sakaltiriq. Nimaga mani uryapsan?